Assalomu alaykum, o'zimiz jigarlarim, radnoylarim, Mahmudjon kanalining ashaddiy muxlislari. Akalar bitta-bitta like bosib qo'yinglar, sizlar uchun chot tikib mashinalarni mana shu baraka bo'layotgan joylardan mana akalar. Men ham baraka bo'layapti. Bir dunyo odam akalar. Xullas, bozor chaqqon bugun. Bozor chaqqon, narxlar tushmoqda. Hamma aytyapti, narxlar tushyapti ekan deb. Damas 1, Damas 2 aralashtirib, yillik yangilarini o'rtachalarini o'zimga o'xshagan o'rta holatda sharoiti o'rta akalarimiz uchun chotkilarini ko'rsatganman. Shuning uchun o'rtalar videoni o'tkazmasdan ko'ringlar, Andijon mashina bozoridamiz. Xohlasa telefon o'tirib Mahmudjon kanalidan oldim desanglar, chiroyli qilib skidkalarini qilib beradi. Va vatandoshlar, green card masalasi bo'yicha uje 25 ta odamni ro'yxatdan o'tkazib bo'ldim, hurmatli vatandoshlar. Menga to'lov qilib, meni ro'yxatimga qo'shilganlar aloqaga chiqinglar. Ko'pchilikni topa olmayapman o'rtalar. Telefon olsam telefon olmayapti. Rasmlarni tashlaydigan vaqt keldi. Sizga qilib o'rtalar. Uje ro'yxatdan o'tish boshlandi. Birinchi patok tugashiga oz qolyapti, shuning uchun harakat qilinglar. Va do'stlar, endi ro'yxatdan o'tkazmoqchi bo'lganlar green card to'ldirib bering Mahmudjon bratishka deydiganlarga ushbu nomerga murojaat qilsanglar o'rtalar. WhatsApp yoki Telegramdan yozinglar. Telefon qilmanglar, sababi pastyanni biz bozorda bo'lamiz yoki o'sha green card to'ldirib uyda ofisda o'tirgan bo'lamiz o'rtoqlar. Shuning uchun o'rtoqlar shu harakatni qilamiz. Vaqtlarimiz oz qolyapti o'rtoqlar. Joylar oz qolyapti. Bir narsani unutmanglar. Green cardga qanchalik erta o'rtoqlar registratsiyadan o'tsanglar, shunchalik sizning ma'lumotlaringiz, danilaringiz Amerikaga shunchalik tez yetib boradi. Bu degani o'sha nima dedim? Siz haqingizda ma'lumot tez borganidan keyin ular ham tez ko'rib chiqib o'rtoqlar. Sizrasi sizni plus tomonlaringiz hisobga olib, uyog'ini sizlarga green card chiqarishga yordam qilishga harakat qiladi. Shuning uchun shoshilib qolamiz o'rtoqlar, narxlarini kelishilgan holatda bemalol telefon qilaverasizlar. Dunyoni qaysi nuqtasidan bo'lishingizdan qat'iy nazar o'rtoqlar. Pokistonda bo'lasizmi akalar, Germaniyada bo'lasizmi, Hindistonda bo'lasizmi, Xitoyda bo'lasizmi, Bangladeshda bo'lasizmi? Muammo yo'q. Men sizlarni 100% xudo xolosa o'tkazib beraman va qo'yinglarga haqiqatdan ham mana shu palonchi pistonchi haqiqatdan green card o'yiniga a'zo bo'ldi. Mana bu nomeri, mana bu kodi, confirmation kodlari bilan sizlar qo'yinglarga berib qo'yaman. Shuning uchun bexijolat telefon qilinglar akalar. Va o'sha pasport kerak bo'ladi. Pasport, любой pasport, правен bo'lar ekan. Rasmingizni, yashash joyingizni, telefon nomeringizni bersangiz, akalar, mana shu 15-20 minutda konkretni qilib shoshilmasdan to'ldirib beryapmiz. İkita qiz ishlayapti, juda ikkita qiz to'ldiryapti. Hozir ham uje ofisga kelishgan, uje to'ldiryapti. Shuning uchun muammosi yo'q ekan. Hali yetmay qoladi, og'ram ko'p ekan, tuda suda degan. Shuning uchun akalar harakat qilamiz ekan. Agarda mendan to'ldirmasanglar ham green card ni boshqa joydan to'ldirib qo'yinglar. Sababi akalar uje bo'ldi. Ketaylik endi biz ham dollar, yevrolarga ish qilaylar akalar. Amerikaga chiqdingizmi uje butun dunyoga o'taveradi, yurib ketaveradi akalar. Sayohat qilib, bemalol mazza qilib, kayf qilib ishlab yuraveradi. Xullas gapirsam gap ko'p. Addushi o'zlari yaxshilar, Mahmudjon sizlar bilan akalar. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan massajning rollerini olib ketyaptilar. Qosh soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16% yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishga qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan, ichish, chekish tashashga yordam beradigan Rossiyani hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. Musofirdagi yurtdoshlarimiz sizlar uchun Ummat sog'liq do'koni ajoyib xizmatlar taklif etadi. Bizning do'konimizda islomiy va boshqa sovg'alarimizni buyurtma qilishingiz mumkin. Dastavkalarimiz 12 ta viloyat bo'ylab, ya'ni O'zbekiston bo'ylab mutlaqo bepul bo'ladi. Buyurtma berish uchun ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Sizlar nomerlardan tabriklab xizmatlarimiz ham mavjud. To'y, tug'ilgan kun va boshqa tadbirlarga sizlar nomerlardan boramiz. Musiqalar, qo'shiqlar, gitaristlar bilan ota-onalaringizni va boshqa yaqinlar, insonlaringizni she'rlar o'qib, chiroyli qilib, xursand qilib kelamiz. Bu xizmatlardan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma qiling, shoshiling. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent. Srochno, akalar 23-sentyabr mana. Aldolayapsiz, ishonchli akalar. Mana akalar, hamma o'z joyida, hali 100 ta, 200 ta tikadigan emas. Aka qochib turing. Mana akalar, aldolayapsiz, mana. Vatandoshlar, saharlabda menda baraka maraka hayol hamma bo'lib ketdi. Xullas, Andijon mashina bozoridamiz, kelaverasizlar aka. Bugun juma. Sizlarga birinchisini ko'rsataman. Oppoqqina. Mana shu yonboshda ancha-muncha kraskasi bor. 2009-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq Damas 2 ni ko'rsatmoqdaman do'stlar. Balonlar so'raganlarga 12 razmer temir metan gaz balon. Orqa tomonlari ona do'sa. Mash tomonda bor ekan kraska ukam deyapti. Bir qator tekshirtirib olaveradi. Yurgani qancha edi aka? 400 ming. Motor, xadavoy, korobka. Mostda ishi davoshi bor.
Dokumentlarga javob ekan. Ha, dokumentlarga javob. Mosda jinni tovushi bor o'rtoqlar, atak dokumentlarga javob. Behijo telefon qilasan. Afishib qolgan ko'rinishi. Avtomashina 413 ming yurgan, magnitofon, torpeda. Mosdchi mos aka? Mosda jinni tovushi bor. Korobkachi. Korobkasi yaxshi. Korobkasi yaxshi. Mosda jinni tovushi bor. Xola o'ylar behijo aka mana. Ko'ringlar. Choklari, stoykalari do'stlar. Mana avtomashina butamdan ko'rinishi, tom qismlari behijo. Va hurmatli vatandoshlar, ko'rib, orqa tomonlarini, aka jonim deganlarga mana orqa tomonlarini ko'rinishi. Aka, orqa ochilami? Ochib beringchi. U zamogi bormi u yerda? Aylanib bo'lyapti. Kalta xushlamaganmiz? Mana. Xullas do'stlar, shunaqa. Mana sizlarga. Tomondan holatlari, ikki tomon stoykalari, afishkalari va chap tomon ko'rinish stoykalari. Bollarimiz ham akalar ko'rib bahosini berasizlar o'zingizlar. Aka, narxini qancha deyapsiz? 5 deyapti. Variantga berasizmi? Yo'q, variant. Narxi 5000 kami bor. Variantga chiqmaydi. Barteri nima deb qo'ying? Ha, bor, barteri. Barteri bor aka. Telefon qilib olib ketaveramiz. Bozor qimmatimi hali aka? 4.5. 4.5mi? Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 94. 94. Bristol 0163. 0163. Akalar, olib ketamiz. Bozoringiz bersin akam. 2500 qilishdik, 2900 kraskasi bor. 5000 kam bor akam deyapti. Faqat naqdga barterga ham kelishaveramiz akam. Mokrisidan Damas, umuman o'rtoqlar mokri rangga qiziqqanlar mana sizlarga Damas 2007. Do'stlar, ko'rishlar mumkin. Polni ukam mokriga qilib yuborganman deyapti. Qiziqaman o'zim demoqda. Shuning uchun o'rtoqlar like'ni bitta-bitta bosib qo'ylar aka. Ko'rib o'tiravermang. Balonlarimiz 13 yumshoq balon. Ana orqa tomon, yon tomon ko'rinishi. Endi polni kraska o'rtoq mokriga sef borgan. Aka, kaltagi qanaqa buni? Kaltagi ama polni kraska. Polni kraska, kaltagi yo'q, suvaklari butun. Dokumentlarini ham hamma yo'g'ini ko'r. Dokumentalni qilib qo'yganman demoqda. Mana yaqni barlari, ichki salon, kojinli afshipka va hurmatli jigarlar, mana sizlarga avtomashina, ya'ni bu tomondan ko'rinishi, holatlari. Aha, bu tomondan ko'rinishi, stoykalari bo'laveradi, ichki salon, chexol, patolog, afshipka, bafshipka, xullas hamma yo'q bo'lgan. Bo'laveradi, pulini ham ekan chiroyli qilib beraman demoqda. Mana u temir metan gaz balon hamda orqa tomonlar akalar 209 OA. Hop. Motor, xadavoy, korobka. Mosda ovoz bor qolgan joyi yaxshi. Korobkalar yaxshi? Korobkalar yaxshi, mosda jinday ovoz bor xolos. Bo'laveradi. Mana orqa tomonlari do'stlar. Ko'rishinglar mumkin. O'ng tomondan stoykalar. Yaxshi. Bu tomondan ham ko'rinishi, chap tomondan holatlar ko'rinishi aka. Sidinya chexol, patolog, afshipkalar ko'rinishi. Narx qancha? 4500 ozgina kam bor. Variantga berasizmi? Yo'q, bankga beramiz. Bank beramiz. Barterini nima deb qo'ying? Yo'q. Faqat do'stlar, bankga beramiz yoki da naqdga. Telefon nomeringiz aka? 94 301 88 88. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Va hozir beraman. Bitadi desiz. Kelimasi 100 to'g'ri ber. Berashingni 100 qolasin, berasizmi? Bering aka. Xursandmisiz? Nech bura aka? Aka salom. Mahmudjon kanalini butun dunyo ko'rishi. Yuk olaman, chiq olaman. Nech pul qilyapsiz aka? Aka 44 ga beraman dedi. Bo'p, tushiban beraman dedi. Bo'pti dedi mani. 41 ber, 41 yarim ber desam, oshlam kelib bo'pticha berolmadi, ish pish keldi. Ana endi mana oz qoldi. To'g'risida, bering, xursand bo'lib bering. Bering endi, bering aka, minarman aka. Bittalabda pul beraman. Mana tog'a meni. Bo'ldi, hozir tamom. Ko'r bering dedi, ko'rayotgandim. Berilar endi yetta mana bitib ketsin ish. 2006 ni do'stlar, 4400 ga beraman desa, 42 qilishda ukam oz qoldi demoqda. Sizga pul beraman. Mashinangiz buni olib olgandan keyin 5-6 ming beraman. Birpasda chiqimi bo'ladi. Olgan odam. Ha do'stlar, 2006 ekan.
Barakani oladigan bo'lsak, butun video tugab qoladi o'rtoqlar. Shuning uchun davom etamiz biz. Do'stlar, mana shu old tomon, oldi tomonda kaltaga bor ekan. Yili 2007, maloshni svetda, kojin nafshiklari bilan holati. Bu bo'ladi avtomashina do'stlar, balonlarimiz ko'rib turibsizlar holatini. Ichki salonlarini kam deganlarga, mana salonlari. Linovdan qilingan chiqib tushish joylari. Eshiklarimiz afishib ko'rdinglar, bu tomondan stoykalari, sinchi xol, torpeda, orqa tomon, patolog, afishibka holatlari. Probega, okalar, probega 580 ming. Dokumentiga ham javob deyapti. To'g'risi uzoqda baraka bo'lyapti o'rtoqlar, gaplashib turishibdi. Motor xatoylarga javob demoqda avtomashina mana sizlarga. Endi bular benzin yurmaydi o'rtoqlar. Ukam bexijolat deyapti. Menimcha musulda polibomo ozi bor o'rtoqlar buni. Mana. Aka kraska qanaqa edi bunda? Oldida bor, qolgan joyi akalar yaxshi. Lekin shpakrovkalar bor, o'rtoq tomonlarda ham, yon tomonlarda ham. Hamda avtomashina mana sizlarga bu tomondan choklari, stoykalarini ham ko'rib bahosini berasizlar akalar. Yaxshi. Ichki salon patologlari ham tuzukkina. Bo'laveradi do'stlar. Va mana ko'ringlar, orqa tomon temir metan bu tomondan ko'rinishlari. Orqa tomondan. Yana bitta baraka bo'lyapti o'rtoqlar. Shu yerda barakalar bugun ko'p. Mana do'stlar. Ko'ringlar mana. Holatlari, stoykalari, shpakalari, bu tomonda holat. Aka narxini qancha deyapsiz? Narxini 4200 shu beramiz. Variantga berasizmi? Ha, beraman. Necha puli bor? 2 ming ham, 1.5 ming ham. Qaysi biri ko'p layk bo'lsa degunga aytib olaman. Necha ming puli borga bera olamizmi? 1.5 ming. 1.5 ming, maga? 2 ming. 2 ming puli borga akalar variantga gaplashaveramiz, telefon qilib olib ketamiz. Bo'laveradi, nomerni ayting. Ixtiyor nomerini aytasiz. 94 186 33 35 o'rtoqlar. Bo'laveradi aka. Qaysini talashyapti aka? Keyin assalomu alaykum. Yili necha ekan buni? Qancha puli bor ekanda? 90 necha pul? 1000 dollar, 1000 dollar deyaptimi? 10 million 500 bankda pilis puli bor ekan o'rtoqlar, talashyaptiki. Agar ruxsat bersa, hozir suyumkasini qilib qo'yaman, paki savdo bo'lib turganda akalar. O'zi haydab yurgan mashina. Do'stlar, o'zining egalaridan 2015 oppoq Damas 2 ana do'stlar, ko'ringlar. Balonlarimiz agar 14 razmer, oldiga afishkalarni qilib qo'ygan. Kraska qanaqa shib? Kraska shu yerlarda bor aka. Ha. Unaqa strashniy emas, ha? Qayerdagi mashina? Baliqchining mashinasi o'rtoqlar, chixol, linonim. Mana shopir tomon chiqib tushish joylari, stokaning ko'rinishi kerak. Qop qora afshibka, torpeda, mana bunaqangi, mana ko'ryapsizlar, Malibu'ni singari o'rtoqlar barladib qo'ygan. Sinchi chixol, stoka afshibka, patologlarimiz ko'rinishlari. Orqa tomonga plekslar torttirilgan akalar. Hamda avtomashinani mana sizlarga holati, ko'rinishi, stoykalari, linonim. Mana bunaqangi o'rtoq, mana aptechka, aptechka ham yo'q, o'z ichida o'rtoqlar. Mana bexijolat ko'rib bahosini beraverasiz. Aka, motor, xadavoy, korobka. Aka, motor hali ochilmagan yaxshi tarafi bu. Ha. Most chi? Motor yo'q, aka. Most butun. Most butun. Ovoz-povoz yo'q. Yo'q, aka. Gaz qo'ymaysa bo'ldi. Nimachi aka, korobkalarda ovoz-povozlar yo'q-a? Yo'q. Mana do'stlar. Eshitdinglar, motori hali ukam ochilmagan deyapti. 145 mingmi hozir ko'rsatdimmi sizlarga akalar? Yurgani baliqchining mashinasi. Dokumentlariga javob. Mana. Orqa tomon stoyka, afshibka, patologlarimiz hamda do'stlar choklari. Chaklari deysizlar. Mana bu tomondan ham ko'rinishi stoklari. Pollar ukam deganlarga pollari va bu holatdan ko'rinishi pol qismlari. O'ng tomondan akalar stoykalar. Narxini qancha deyapsiz akam buni? Aka 6800 deyapmiz. 6800 kami bor 2015. Variant? Variant yo'q, kami qilib beraveramiz. Barterda nima deb qo'y? Barter. Mashinani almashtirsin. Yo'q, barter yo'q. Barter yo'q. Bo'ladi. Naqdga bir oltin atrofida bitta. 6 6 yarim atrofida. Nomerni ayting.
94'lik 430 22.63 aka. 94'lik 430 22.63 jigarlar telefon qilib olib ketamiz yengil yengil. Bozoringiz bersin aka. Mahmudjon siz chiqa YouTube'da. Shab reklama qilib qo'yaym. Aka, hozir telefon qilib bersin. Yili necha o'z buni? 2000. Narxchi. 2350 17 million kredit. Bo'ldi. 2001 narxi 2350 o'rtoqlar 17 million krediti bor. Nomerini ola olmadim sababi telefon qilib bezdirish boryapti aka demoqda. Yesi choy akalar bo'lganlarni olib ketaverardi. Prosta dile interes qilib qo'ydim buni. Aka sotasizmi buni? Necha yili? 99. Assalomu alaykum. Chachmasin. Kaltaylari qanaqa? Polni kraska o'rtoqlar 99-yil ishlab chiqarilgan. Ha sizlarga. Patologiyaniki Alo Rolls-Royce bor-u, tepasida yulduzchalari ko'rinib turgan. Xuddi shunaqa qilib qo'ygan o'rtoqlar, shuni singari. Hamda avtomashina mana sizlarga bu tomondan choklari. Stoykalarining ko'rinish holatlari, sidinya chexol. Aka motor, xadavoy, korobka. Mustovoz bor-a? Mustlar yaxshimi? Mustovozi bor, motorlari joy-joyda, dokumentlar ekan, mashina deyapti. Mana ko'rinish avtomashinaning oldi tomonlari va yon tomonlarining holati. Telefon qilsa ukam deyapti, batafsil ma'lumotni o'zim beraman demoqda. Minib turgan mashinasi yana nakalar holati. Benzin yurmaydi akalar endi bular. Endi men bilan teng mashina. Hamda avtomashina bu tomondan mana sizlarga ko'rinish holatlari. Sidinya chexol, o'ng tomondan stoykalari, tepa tomondan ko'rinish holatlari, chap tomondan stoykalarining holati. Bollarimiz ham mana. Narx qancha? 3000 ozgina kam bor. Variant kelib berasizmi? Barterchi. 2000 puli borga bankga beramiz. 2000 puli borga bankga beramiz. Naqdga qanaqa endi aka mo'ljal bo'l? 25 mi? 28. 28. Bo'laveradi. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 93. 93ni. 417. 417. 2551. 2551. Akalar aloqaga chiqib ketamiz. Hoj aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday charchansiz bizingiz? Bo'lyaptimi? Assalomu alaykum. Bitta sharaqa deyapti. 2021 bor ekan. Aha. Hisobda 500 dan bersa 4000 yersa variant beradi yana. Bo'lak ko'r. Bo'lar, nomeri bormi? Bor, bor. Bo'ldi, nomerini aytib qo'ying. Toza ya, 21 toza. Bo'ldi, chunki bo'lishga gaplashib olardi-da. Gaplashib olardi. Telefon nomerini bersangiz, men o'zim obunachilar eshitdilarmi 4000 pulinglar bo'lsa berib yuboraman deyapti. Xullas Abdullo nomeri bor-a buni? Mana shu yaxshi nomer shuniki. 90 329 0503 shunga telefon qilsanglar. Variant, variantga beraman deyapti 4000. Oldida bo'ldi bir 12 yoga 500 dan deyapti. Bo'laveradi. Mana mana shu nomerga telefon qilaveradi. Shu nomerga qilaveradi. O'zi nima gap, bojaga? Charchamayapsizmi? Bir obunachilarga bir bozor haqida ma'lumot berib yuboring. Bozor yaxshi bo'ldi, bo'lyapti. Yaxshi, lekin tushib boshladi. Mana shunda baraka ham ko'payib qoldi. Kelish boshladi mana. Bo'laveradi. Stadion bo'lib ketdi, stadion endi ochildi. Yashang, yashang. Mana aka, har telefon qilaverasizlar. Sotilib ketadi, chek etib turish. Nech pul beryapti? 5000 yurgan ekan. Ayyo, 400 emasmi? To'g'ri, 340. 140 mingdan 15. 2011 ga akalar tozaga 340 ming yurganga akalarimiz 5000 beryapti-ku, akamiz yo'q ekan bo'lmaydi deyapti mana. Shuncha tumonat odam akalar. Ko'rasizlar. Tomonlardan olib qo'yaman, mashinani akalar. Yumshoq balonlar qo'yib qo'yibdi, gazlari metan ekan akalar. Baraka bo'lyapti. Shuncha odam baraka qilib yotibdi aka. 28 ming yurgan. Do'stlar, 2021 28 ming yurgan. Bunisi chi aka? Bunisi 2019 ga 20. 2019 ga 20 yurgani qancha? 81 ming yurgan. Ikkalasi ham toza. Toza. Bu do'stlar polning shumka, ikki mashina ham top toza. Yumshoq balonlarni qo'yib qo'ygan. Mana sizlarga avtomashina 13 rang oppoqini. Texnik holatini so'ramay qo'yaray aka. Texnik holatini. O'tinglar go'zor o'rtoqlar, chiqib tushish joylari, linonum polik, sidinya chexol, bar, torpeda, patologlarni ham mana sizlarga go'zalina qilib qo'ygan o'rtoqlar, ko'ringlar.
çihollarım hem de avtomashinaning bu tomondan ko'rinishi. Holatlari Renault'un polik, afishkalarning holati. Motor, xadavoy, korobka, muz-buz ukam hamma yo'lga javob beradi. O'zimiz obunachilar mana shu yerda bahosini qilib yotibdi. Balonlar Greenlander o'rtoqlar, temir metan gaz balonlari qizilidan. Orqa tomonlari mana sizlarga ko'rinishi, hurmatli vatandoshlar. Bejoda deyandi. Polini qulflab qo'yibdi. Polibom akalar orqa pechat, pollarda hech qanday dog' pog'i bo'lmaydi. Bu o'sha 19 ga 20, texpasport 19, 20 kuzovi, ya'ni o'sha birkasi o'rtoqlar. Buni ham orqasi qurs, kraska toza, Infiniti kalpaklar, mana holat ko'rinishi. Ha, bunga tonirovka tortib qo'ygan akalar. Mana shumka deyapti. Mana shumka akalar. Tomasak faqat 4 teshik. Mana ichki holatlari, afshibkalari, sijiniya, bar 91000, 81000 yurgan o'rtoqlar. Patologlarni ham ko'ryapsizlar. Bunga ham javob yurishtirishlari ideal dokumentlari mashina. Narx qanchaga? 8700 deyapmiz, ozgina o'tib beramiz. Polni shumka bor. 8700 ozgina kam bor, polni shumka, dokumentlari chotki. Buni narxchi? Bunisi 9000 kami yo'q. Bunisi 9000 kami bor akalar. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Variant banklarichi? Variant endi puli ko'proqqa bo'lsa kelishamiz. Qancha bir? 4000, 5000 puli bo'lgan. 6000 puli borga beraman. 6000 puli borga yiling yangi mashinalar do'tor variantga maslahat qilamiz. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz? 90541. Aha. 80. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Hozirga mana shu yerdamizmi? Xo'p, tinch bo'ling. Akar oldi xaridor bor, shuning uchun anchaga berasin, manchaga berasin demadim. Bo'lmasa sizlar uchun bir bozor qilib beraman, chiroyli qilib. Jigarlar, telefon qilaverasiz. Aka, Damas bor. Mana mashinalar kirib kelyapti. Damas qayerda akam? Keling unda qo'l yozib qo'ya. Assalomu alaykum. Bizmisiz? Qalay bu rossiyalar? Tinchmi? Har kuni kiramanda. Bo'laveradi. Narxi qancha akam buni? 6,5 ming. Yilichi? 12. Kraskasi? Kraska 1 qarich, eshikda 1 qarich bor. Ha, 2012, eshikda 1 qarich bor kraskasi. 6500 kam bor deyapti. Balonlarimiz akar Nexen 12. Mana ko'rasizlar, temir metan. Hamda avtomashina sizlarga Linonum, Sidenia, stoykalari, bu tomondan ko'rinishi holatlari, orqa tomon fotologlari, verxni barakalar, torpeda, mana pollari. Va vatandoshlar mana chiqib shu joylari, eshiklarimiz afishga qilingan bo'laveradi. 564 000 aka yurgani? 564 000 yurgan. Qayerdagi mashina aka? Motor, xadavoy, korobka, muz. Mosta jinday davoshi bor akalar. Blok boshi Nayman. Ana akalar. Ko'rishar mumkin. Benzinga yuradimi brat bu? Benzinga ham, gazga ham bexijolat bezatkaz yuraveradi hurmatli do'stlar. Hamda mana orqa tomonlarini ham ukam deganlarga ko'rishlari mumkin do'stlar. Stoykalarning holatlari yaxshi va bu tomondan ko'rinish akar, chap tomondan ko'rinish holatlari. Hamda mana sizlarga pollari. Sinchi xol, stoyka afshibka, patolog. Kajonim bexijolat deyapti. Telefon qilib, ko'rib, kelib, mashinani sizga ko'rsatib olib ketaveradi demoqda. 6500 kami bor. Variant yo'llari chaki? Variant chi variant? Barter chi? Devoldi. Bo'laveradi. Bir haliga 1000 yetmayroq turib mol qo'yamiz, otkincha bir oyga sabr desa-chi. Unga ham emas. Faqat ishda. Ishtir, ishda bitar. Bozor qilmadim. Lekin bozor qilmadim. El keldi. Nomerni aytib qo'ying. 95li 014 5085. Bo'laveradi akam. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, radnoylar, Matiz qatoridamiz. Mana Anjon, mana Matiz o'rtoqlar, mana mashina sizlarga. Xullas, kelaverasizlar. Birinchisi Stalnoy Svetda 2006-yil ishlab chiqarilgan akan. Pozitsiyasi MX pozitsiyada eng xadoviy pozitsiyalardan bilasizlar agar MX pozitsiya. Kraska qanaqa edi akam? Tomni ustamisiz? Ustamisiz? Yo'q, ustamas. Ha. 3-chili. Bo'laveradi aka. Yurish-turishlariga qanaqa aka? Zavodski. 6. 6. Old orqa pechat, hamma yo'q, chotka akar, motor rasoti yo'q. Probek, shu probek. Qadavoylari yaxshimi aka? 254 000 yurgan akalar. Hamma yo'q zo'r deyapti. Gidravlika, antipress, gazlar bu tomondan ko'rinish holatlari. Gazlarimiz propan, motor, xadavoy, korobka. Zo'ra, bexijolat kelar telefon qilasizlar. New Max degan balonlar bilan holati yaxshigina. Kaltagi yo'q, hamma yo'q chotki. Lanakalar holatlari ko'rinishlari.
Patologlarımız var. Tamaşayın bu tamamdan çıkıp şu cevaplara görünüşü. Bir hiç olu tükem deyat. Hemen onun çıralı gülü minişke tayyar gülü bop çıkıyor. Ben de muhtem. Bana dostlar. İçki halatları görünüşü. Bu tamamdan hem halatları. Kapallar ökem deyenlerge. Hani buna kanki. Gazları bile. Narh kança bir keliştirip bizkilerge. 3800 yapıyoruz. He. Siz avunatçılar gibi 100 olur hatırladın. 800 ötmezsin mi? 800. 31 verişti. 31 verişti mi? He. Varyant çeke varyant. Yok fakat nakta. Olur ha. Telefon numarız? 88'li 997 saysan saysan. O zor izbersin. He. Eştilerim dostlar. Nakta aittı. Bir magalliyem aittı. Siz avunatçılar gibi bir açışke. Skipkelerini kıbelemendim ohta. Matiz. Telefon kılıp hap getiyle. Şampanski siyette yine bitti Matiz. Hakikaten yeri neçi bunu? Kraskası kanakı? Tom Lampas. MX pozisyada Tom Lampas'ı kraskı ortu var. Oldu orka kalteyler yok ha ki? Kalteyler yok. Pistoletler yakışı. Zor. Hani dostlar, stokarını koruyarsınlar. Yürgeni kan çeken? Yürgeni 290 bin. Motor hadavuları zor. Dokumentike cevap ha ki? 290 bin yürgen, özlerin namı 4 dolar. MX pozisyada avtomaşina. Ve bu tamamen anaslarga hidravlika, antipres, halat, körünüşü. Bir hıcalat ülke canım demektir. Hem de avtomaşiyan dostlar bu tamamen yan başlarının hem körünüşü demektir. Hala çıkıp düşücüleri, balonlarımızı halatı dostlar. Arka tamamen bana bunu kanka sporluyorlar. Plexler tartılıyor yani tanırofka. Arkanı tartıp koyun hakem. Görüşler mümkün dostlar. Temir metan gaz balon, kozonlarımızın halatı. Çap tamamen körünüşü çakları dostlar. Bu halat görünüşü on tamamen. Narxini qancha deyapsiz? 3500 kam bor. Variant chi? Variant ki bir oyga bo'lsa kelishamiz. Bir oyga bo'lsa kelishamiz. Barteri chi? Barteri yo'q. Barteri yo'q o'rtoqlar. Aka naqd kuch pastni berasizmi? Yo'q. Ko'p pastni. Nomeringiz? 97 li. 163. 47 77. 3 ta pastni ham beramiz demoqda. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Hop ketinglar jigarlar. Pul 51 ga aka 51 ga olgan ekansiz. Olgan pulingizni chiqdi aka mana. Nech pul qilyapti? Siz mashinamiz yo'li uchun qo'lingiz ushayapti aka. O'zingiz cho'qqi bo'lmadimi mashinangiz? Cho'qqiga chiqib ketdi. Bizlar kelyapti mashinalar. Ha, birinchi kelyapti. Ketaveriyim aka, bermaysiz. Bering 51 ga bo'lmasa meniki, bersiz. 2015 42 ming yurgan ekan. 5100 qilyapti ekan, bermayapti ekan. 5100 ha? 15 ta. Toza 42 ming yurgan. Gaz yo'q ekan, xolos.